Vakt Maşinası. James Webb Kosmik Teleskop hakkında parçası. The Webb Telescope. Fransuz Gviana'sındaki Kourou Kosmodromu'dan 25 dekabr günü saat 17:20'de Ariane 5 raketasındaki insoniyat tarihidagi eng qimmat qurilma James Webb Kosmik Teleskopi kosmosga jo'natildi. $30 billion va $10 milliard talab qilgan ushbu kosmik teleskop o'zida eng yangi texnologiyalarni jamlagan, uning asosiy vazifasi o'tmishga nazar tashlash. James Webb kosmik teleskopi osmondagi deyarli barcha obyektlarni ko'ra olsa-da, uning asosiy maqsadi koinotda porlagan birinchi yulduzlardan kelayotgan nurni o'rganishdir. Ushbu kosmik teleskop orqali katta portlashdan taxminan 100-200 million yil keyin hosil bo'lgan yulduzlarni ko'rish imkoni bor. Xullas, James Webb biz qayerdan paydo bo'ldik kabi fundamental savollarga javob izlaydi. O'tmishga sayohat. Bugungi kunda qabul qilingan kosmologik modelga ko'ra, bundan 13.8 milliard yil avval katta portlash natijasida singular holatda bo'lgan borliq kengayishni boshladi. So'ngra portlash sababli hosil bo'lgan yadroviy bo'tqa sovib borish natijasida avval vodorod ionlari, so'ngra atomlar hosil bo'ldi. Borliq ushbu bo'tqani tark etib, borliq bo'ylab harakatlana boshladi. Butun borliqqa sochilib borayotgan fotonlar yorug'likdan tashqari o'zlari hosil bo'lgan davr haqida ma'lumotlarni ham o'zlari bilan olib kelishadi. Ushbu fotonlarni ko'ra olish orqali biz o'tmishni ko'ra olamiz. Ma'lumki, yorug'lik fazoda sekundaga 300 ming kilometr tezlikda tarqaladi. Bu tezlik bilan yorug'lik quyoshdan yergacha bo'lgan masofani taxminan 8 daqiqada bosib o'tadi. Ya'ni, agar quyosh birdan o'chib qolsa, biz bu haqda taxminan 8 daqiqa xabarsiz qolamiz. Xuddi shuningdek, bizga eng yaqin bo'lgan Alpha Centauri galaktikasidan yorug'lik yergacha 4 yilda yetib keladi. Biz har safar Alpha Centauri galaktikasiga qaraganimizda, ushbu galaktikadagi 4 yil oldingi tarixni ko'ramiz. Demak, biz imkonini topsak, katta portlash tomonga nazar solib, hammasi qanday boshlanganligini o'z ko'zimiz bilan ko'rishimiz mumkin. Bu xuddi fantastik kinolardagi vaqt mashinasi kabidir. Shu sababli insonlar osmonga qurollangan ko'z bilan nazar tashlashni boshlashdi. 1607 yil Johann Lippertsga taklif qilgan ilk teleskop 20-asrning 2-yarmigacha evolyutsiyalanib bordi va aynan 20-asrda revolyutsiya sodir bo'ldi. Yer atmosferasi elektromagnit nurlanishning infraqizil diapazoni kabi diapazonlar uchun shaffof emasligi yerda joylashgan teleskoplar tomonidan katta informatsiya to'liq qayd etilmaydi. Shuningdek, atmosfera qatlamidagi turbulent oqimlar ham teleskop aniqligiga ta'sir o'tkazadi. Teleskopni yer orbitasiga olib chiqqan holda, uning tasvir aniqligini 7-10 barobargacha oshirish mumkin. Shu sababli astronomlar yer orbitasiga teleskop olib chiqish ustida ishlashdi. 1990 yilga kelib, ilk kosmik teleskop Hubble teleskopi kosmosga qarab yo'l oldi. 31 yil ichida Hubble bizni kosmologiya sohasida ko'plab ilmiy yangiliklar bilan xursand qildi. Keyingi bosqich tadqiqotlari uchun esa Hubble'ning natijalarini to'ldiruvchi va kengaytiruvchi infraqizil diapazonda optimallashtirilgan yangi kosmik observatoriyaga ehtiyoj sezildi. Chunki Hubble koinotni asosan infraqizil va ultrabinafsha optik diapazonda o'rganganligi sababli infraqizil diapazonda ko'rinadigan qadimiy va sovuq obyektlarni kuzatishda muammoga duch keladi. Shu tariqa James Webb kosmik teleskopi loyihasiga start berildi. James Webb kosmik teleskopi to'lqin uzunliklari qamrovi katta va sezuvchanligi yuqori bo'lganligi sababli yanada uzoq o'tmishga sayohat qilish imkoniyatini beradi. The James Webb Space Telescope is impressive. Loyiha tarixi. 1995 yil Hubble teleskopi orqali yonida bizning quyoshimiz kabi yulduzga ega bo'lgan eksoplaneta aniqlandi. Bu kashfiyot ilmiy hamjamiyatni jumbushga keltiradi. Axir qayerdadir bizning sayyoramizga o'xshash sharoitlarga ega bo'lgan hayot bo'lishligi mumkin.
Shu sababli 1996-yil astronomlar HST and Beyond nomli taqdimot tayyorlashadi va unda kelajakda astronomiya qayerga qarab rivojlanishi kerakligi tahlil qilinadi. Shu tariqa yangi kosmik teleskop yaratish g'oyasi ilgari suriladi va bu teleskop shunchaki yangi avlod teleskopi deb ataladi. Yangi teleskop 2002-yil NASA'ning oltin davrida direktor bo'lgan James Edwin Webb xotirasiga qayta nomlandi. Ilk start 2007-yilga belgilandi. Ammo Hubble kabi o'ylangan ishlar o'z vaqtida bajarilmadi. Birinchi oyna segmenti faqatgina 2015-yilga kelib o'rnatildi. James Webb kosmik teleskopining moliyalashtirish masalasida ham Hubble'ga o'xshash joyi bor. 1997-yil yarim milliard dollar miqdorda ajratilgan byudjet 2021-yilga kelib 10 milliard dollarga ko'tarildi. 2011-yilda esa AQSh Kongressi loyihaning qimmatligi sababli moliyalashtirishni to'xtatish masalasini ham ko'tardi. Ammo keyinchalik loyiha moliyalashtirishda davom etilishini e'lon qilindi. Shu tariqa James Webb kosmik teleskopi insoniyat tarixidagi eng qimmat kosmik qurilmaga aylandi. Teleskopning joylashuvi. James Webb Hubble'dan farqli bo'laroq yer orbitasiga emas, ikkinchi Lagrange L2 nuqtasiga joylashadi. Bu nuqta yerdan 1,5 million kilometr uzoqlikda. Bu nuqtada teleskop va sun'iy yo'ldosh kabi kichik obyektlar gravitatsiyani keltirib chiqarayotgan obyektlarga nisbatan uzoq vaqt bir joyda o'rnini saqlab qolgan holda harakatlana olishadi. Bundan tashqari aynan L2 Lagrange nuqtasi quyosh radiatsiyasidan maksimal himoyalangan. James Webb uchun bu juda muhim, chunki u infraqizil diapazonda ishlaydi va quyosh radiatsiyasi uning sensorlariga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bundan tashqari, James Webb Hubble'dan o'lchamlari bo'yicha ham farq qiladi. James Webb kosmik teleskopida ishlatilgan texnologiyalar va qurilmalar. James Webb'da dunyo bo'ylab ko'plab olimlarning barcha ilmiy yangiliklari bir nuqtaga jamlangan desak ham bo'ladi. Teleskopda ishlatilgan ko'plab texnologiyalar turli laboratoriyalarda NASA buyurtmasi asosida uzoq yillar davomida yaratildi. Ular bilan qisqacha tanishib chiqamiz. Asosiy oyna. James Webb asosiy oynasining radiusi 6.5 metrni tashkil qilishi ko'zda tutilgan edi. Ammo uni kosmosga olib chiquvchi Ariane 5 raketasiga bu o'lcham sig'maganligi tufayli asosiy oyna 18 ta seksiyalarga bo'lingan. Bu yechim orqali asosiy oyna ichkariga buklanib, raketaga qadoqlanadi va kosmosga chiqqanda qayta ochiladi. Har bir seksiya 1.132 metr diametrdagi 6 burchakli oynadan iborat bo'lib, har bir oynaning vazni 20 kg tashkil qiladi. Oynalar berilli materialdan qilingan, chunki James Webb kosmik teleskopi o'ta past temperaturada ishlaydi va ushbu temperaturada o'z formasini saqlab qoladigan material tanlash muhim edi. Berilli past temperaturalarda deformatsiyaga uchrash darajasi kritik nuqtadan pastda. Berilliydan yasalgan oynalar oltin bilan qoplangan. Oltinning yorug'likni qaytarish darajasi boshqa materiallarnikidan yuqori bo'lmasa-da, uning qoplama sifatida tanlanishining asosiy sababi oltin agressiv muhitga chidamliligi, ya'ni nurlanish natijasida reaksion aktivlikni namoyon qilmaydi. Yaqin infraqizil kamera. NIRCam. NIRCam 0.16 dan 5 mikrongacha bo'lgan infraqizil to'lqin uzunligini qamrab oladigan asosiy tasvirlagichdir. Bu orqali shakllanish jarayonida bo'lgan eng qadim yulduzlar va galaktikalar, yaqin atrofdagi galaktikalardagi yulduzlar populyatsiyasi, shuningdek somon yo'li va Kuiper kamera obyektlaridagi yosh yulduzlar aniqlanadi. Qurilma yorqin manbalar yaqinidagi zaif ko'rinadigan obyektlarni suratga olish imkonini beruvchi koronagraf bilan jihozlangan. Astronomlar koronograf yordamida yaqin atrofdagi yulduzlar orbitasida aylanayotgan egzosayyoralarning xususiyatlarini aniqlashga umid qilishmoqda. NIRCam 10 ta simob kadmiy tellurid detektorlar tizimiga ega. Bu oddiy raqamli kameralarda joylashgan SSD'larga o'xshashdir. Yaqin infraqizil spektrometri.
Nirspec. Spektrometr obyektdan keladigan yorug'likni spektrga aylantirish uchun ishlatiladi. Nirspec ham Nircam kabi 0.6 dan 5 mikrongacha bo'lgan infraqizil to'lqin uzunligi diapazonida ishlaydi. Obyektning spektrini tahlil qilish orqali uning fizik xususiyatlari, jumladan harorati, massasi va kimyoviy tarkibi haqida ma'lumot olishimiz mumkin. Spektrlar obyektdagi atomlar va molekulalar barmoq izlari kabidir. Spektrlar orqali atomlar va molekulalar ham identifikatsiya qilinadi. James Webb kosmik teleskopi o'rganadigan ko'plab obyektlar, masalan, katta portlashdan keyin paydo bo'lgan birinchi galaktikalardan keladigan yorug'lik shunchalik zaifki, spektrni hosil qilish uchun yetarlicha yorug'lik to'plash uchun teleskopning ulkan oynasi ularga yuzlab soatlar davomida qaratilib turishi kerak. Nirspec o'zining faoliyati davomida minglab galaktikalarni o'rganish uchun bir vaqtning o'zida 100 ta obyektni kuzatishga mo'ljallangan. U kosmosdagi bunday qobiliyatga ega bo'lgan birinchi spektrometr bo'ladi. O'rta infraqizil diapazon instrumenti MIRI. MIRI ham kameraga, ham elektromagnit spektrning o'rta infraqizil hududida yorug'likni ko'radigan spektrografga ega qurilmadir. MIRI to'lqin uzunligi 5 dan 28 mikrongacha bo'lgan diapazonni qamrab oladi. Uning detektorlari uzoq galaktikalar, yangi paydo bo'lgan yulduzlar va zaif ko'rinadigan kometalar, shuningdek, Kuiper kameradagi obyektlarning spektrini qizil tomonga siljigan nurini ko'rish imkonini beradi. MIRI kamerasi keng maydonli, keng palosali tasvirni taqdim etadi. Bu qurilma orqali James Webb kosmik teleskopi Hubble'ning ishini davom ettiradi desak ham bo'ladi. Aniq nishonga olish sensori va yaqin infraqizil tasvirlash moslamasi va tirqishsiz spektrometr NIRIS. NIRIS 0.8-5 mikrometr diapazonida ishlaydigan qurilma bo'lib, uzoqdagi obyektlardan birinchi yorug'likni ularga asbob-uskunalarni yo'naltirish orqali aniqlaydi. NIRIS shuningdek ekzosayyoralarni aniqlash va o'rganish uchun ham foydalaniladi. FGS esa teleskopning o'zini obyekt tomonga qaratadi. Sovutish tizimi. Sovutish tizimida bir nechta yuqori innovatsion texnologiyalardan foydalanilgan. Teleskopda o'rnatilgan ko'plab nozik datchiklar o'ta past haroratda ishlashga mo'ljallangan. Qolaversa, haroratning o'ynashi ham teleskop faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Teleskopning ishchi qismida 40 Kelvin -233 gradus Selsiy temperaturada saqlanib turishi kerak. Shu sababli teleskopda passiv va aktiv sovutish tizimlari mavjud. Passiv sovutish tizimi sifatida soyabon ishlatiladi. Soyabonning asosiy vazifasi to'g'ridan-to'g'ri quyosh radiatsiyasi ostida turgan teleskopning ishchi qismini radiatsiyadan to'sish. Soyabon qavatma-qavat joylashgan maxsus yupqa plyonkalardan iborat. Qatlamlar orasida vakuum bo'lganligi uchun issiqlik tashish faqat nurlanish orqali yuzaga keladi. Shu sababli nurlanishni kesadigan va o'zini o'zi sovutadigan material tanlangan. Ammo MIRI kabi qurilmalarning ichki temperaturasi yanada past, 7 Kelvin yoki -267 gradus Selsiy bo'lganligi uchun qo'shimcha aktiv sovutish tizimi ham talab qilinadi. Mana shu yerda chinakamiga qiyin masala oldida turgan olimlar revolyutsion muhandislik yechimini taklif qilishdi. Aslida bu temperaturani olish muammo emas. Yerda hatto suyuq geli temperaturasi olish bugungunda yangilik emas. Lekin teleskopda bu temperaturani olishda quvvat cheklangan edi. Teleskop quvvatni 2 kilovatt quvvatga ega bo'lgan quyosh batareyasidan oladi. Shu sababli aktiv sovutish muammosini deyarli elektr energiyasisiz ham hal qilish kerak edi. Ushbu kreativizm qurilmasini yaratish uchun NASA 150 million dollar sarfladi. Bu kreativizm kichik bir obyektni deyarli quvvat iste'molisiz o'ta past haroratda ushlab tura oladi. Ushbu aktiv sovutish moslamasi haqida aniq dokumentatsiya hali internetga joylanmaganligi sababli faqatgina uni gorizontal ikkita silindrdan va geli gazini pulsiv ravishda haydab beruvchi nasosdan iborat sistema ekanligini aytish bilan cheklanamiz.
xulosa. James Webb kosmik teleskopi insoniyat borligini anglash uchun eng qudratli qurolga aylanadi. Barchasi qanday boshlangan, biz qayerdan kelganmiz, yerdan tashqarida hayot bormi? Shu kabi savollarga James Webb javob qidiradi.